Kiminle meşgul olursam uçar mıydı? Motivasiya kerak. Qo'rqoq bo'ladimi? Erinchoqlik. Qalbga qarshi yashash boshlangan. Xo'p, hammalaringiz to'g'ri aytdingiz. Barchangiz to'g'ri aytdilaringiz. Malatsi. Demak, sizlarda ham kuzatuvchilik bor. Lekin agar biz dasturlarni ko'radigan bo'lsak, meni kuzatuvim shuni ko'rsatdiki, harakatsiz mijozlarda o'ziga bo'lgan ishonch yo'q. Ularni o'ziga bo'lgan ishonchini yoshligida ota-onasi sindirib qo'yishgan. Ya'ni yoshligida unday bolalar, unday mijozlarimda yoshligida ko'p ota-onasi tomonidan o'zi unga bo'lgan samatsenkani tushirib yuborgan holatlar bo'ladi. Va ularni o'ziga bo'lgan ishonchi bo'l, ular ishonmaydi. Ular biror narsa qila olishiga ishonmaydi. Ular biror narsa ularda o'xshashiga ishonmaydi. Ular umuman qo'lda biror narsa kelishiga ishonmaydi. Agarda sizni yoshligingizda dadangiz yoki onangiz qo'lingdan bitta ish kelmaydi, bitta tuxumni ham kuydirib pishirasan, bitta narsa qilishni bilmaysan deb sizni kamsitishgan bo'lsa, sizni o'zingizga bo'lgan ishonchingizni tushirishgan bo'lsa, unda sizda demak mana shu samooценка o'ziga bo'lgan bahoni tushib ketishi bo'lishi mumkin. Ya'ni bu ham negativ buzg'unchi blok hisoblanadi. Negativ buzg'unchi blok hisoblanadi. Endi e'tibor beringlar. Bunday negativ buzg'unchi blokni ham o'zgartirsa bo'ladi. Ya'ni mana shu qimirlamayotgan insonlarni ham qimirlatsa bo'ladi. Qandaydir narsalar qilsa bo'ladi. Va bu yerda ularni o'ziga bo'lgan samooценкаsi pastligini, ularni o'ziga nisbatan inkorlari ko'p bo'ladi. Juda ham ko'p inkorlar bo'ladi. Men qilmadim, bu bana palonchi qildi-da, men prosta shunday qilib qo'ydim, bo'ldi, yaxshi bo'lib ketdi. Ularga voy biram oddiy ovqat pishirishdi ya, voy biram chiroyli ovqat pishiribsiz, biram shirin chiqibdi desangiz, ha shunday qildim-da deydi haligi. Ular ishonmaydi. Ya'ni ularga ularni yutuqlarini aytsangiz, ular ishonmaydi. Ularni hislatlarini, yaxshi qobiliyatlarini aytsangiz, ular ishonmaydi. Ha shunday bo'ldi, o'zi bo'ldi-da dedi-da, hali ishonch bilan qabul qilishmaydi. Ularni maqtasangiz, ular maqtovlarni qabul qilmaydi. Ya'ni bir xil odamlar mana normal, chiroyli dasturlarda rivojlangan odamlarni maqtasangiz, ular qabul qiladi. Ha, to'g'ri, shunday g'olibman, ura, rahmat dedi. O'ziga samooценкаsi past odamlarni maqtasangiz, ular qo'ying, bunaqa emas. Mayli, chiqsi yo'q deyishadi. Shunaqa odamlarni his qilganmisiz? Atrofingizda bormi shunaqa odamlar? Ya'ni ular hatto maqtovni qabul qilmaydi. Demak, bunday insonlarni o'zini tan olishga o'rgatish kerak. To'g'ri, o'zini tan olishga o'rgatish kerak. Ya'ni, agarda bunday insonga o'zini hislatlarini, o'zini noyob qobiliyatlarini va o'zini buyuk inson ekanligini ko'rsatsangiz, ko'rsata olsangiz va mana shu buyuklik dasturlariga dasturlay olsangiz, bu inson katta pullarga ochilib millioner bo'lib ketadi, chunki u o'zini tan oladi. Nima deb o'ylaysizlar, o'zini tan olmagan inson boy bo'la oladimi? O'zini tan olmagan insonning puli ko'p bo'la oladimi? Hech qachon bo'la olmaydi. Tushunyapsizlarmi? Shuning uchun avvalambor puli ko'p bo'lishi uchun u inson o'zini tan olishi kerak. Bu uchinchi toifadagi mijozlarim bo'ladi. Demak, aytib o'tganimdek, birinchi toifadagi mijozim ham, ikkinchi toifadagi mijozim ham, uchinchi toifadagi mijozim ham ongini katta pullarga dasturlasa bo'ladi. Bu mumkin narsa. Men o'zim shu yo'lni bosib o'tganman.
Men o zamonimni katta pulga dasturlay olganman. Ya'ni men o'sha haligi pastdan chiqqan odam bo'laman. O'sha qiyinchilikdan chiqqan odam bo'laman. O'sha pulsizlikdan chiqqan odam bo'laman. Ya'ni aytmoqchimanki, menda o'xshadi. Meni mijozlarimda o'xshadi. Meni o'quvchilarimda o'xshayapti. Va men buni ko'rib turibman. Shunday ekan, demak, inson oy osti dasturlarini to'g'irlasa, o'zgartirsa, oy osti dasturlarini to'g'ri dasturlar, ya'ni biz uchun foydali, buzg'unchi emas, buzg'unchi e'tiqod emas, biz uchun foydali bo'lgan e'tiqodlarga, dasturlarga dasturlasa, u inson boy, badavlat hayotda yashay oladi. O'ziga to'q hayotda yashay oladi. O'zi uchun imkoniyatlarni ko'ra oladi. Maqsadlariga oson va yengil bora oladi. Tushunyapsizlarmi? Endi agar sizlarni kechirasizlar, endi agar sizlarni ichlaringizda hali pulsiz, oddiy yashab keyin boy bo'lib ketgan odamlar bo'lsa, xatoimiz. Ha bor deb aytinglar, bu hozir siz ongingizga imkoniyatni ko'rsatasiz. Eslab ko'ringlar hozir, atrofingizda bormi oddiy odamlar, boy bo'lib ketgan odamlar bormi, oddiy oilalar bormi? Hozir o'shalarni eslang, eslab ko'ring va o'shalarni bor deb yozing. Siz shu onda o'zida ongingizga imkoniyatni ko'rsatyapsiz. Mana bunda o'xshadi-ku deyapti ongingiz, ishonch hosil qilishni boshlaydi. Ha qaynotamlar, ha bor, ha bor. Ha eshitganman. Bor atrofimda bunday odamlar. Ana, ko'ryapsizmi? Demak, aytmoqchimanki, bunday odamlarni ham oy osti dasturlarini o'zgartirishga qandaydir sabab bo'lgan. Va bu sabab ular atrofidagi odamlar bo'lishi mumkin, chunki agar sizni oldingizda boylikka intiladigan, boylikka qarab yo'l oladigan odam bo'lsa, uni dasturlariga siz oldida bo'la turib, o'sha insonlar atrofida bo'la turib, siz o'shalardagi dasturlarga moslashishni boshlaysiz. Va ulardagi dasturlarni olishni boshlaysiz. Va shu bilan birgalikda siz ham oy osti dasturingizni o'zgartirasiz. O'zgargandan so'ng dasturingiz siz ham boyib ketishni boshlaysiz. Siz ham ulardek boyishni boshlaysiz. E'tibor bering. Dasturlar bizni hayotimizga ota-onamizdan keladi. Ajdodlarimiz, shu ota-onamiz ajdodlarimizdan keladi. Atrof muhitdan keladi, ya'ni atrofingizdagi do'stlaringiz, tanishlaringiz, birodarlaringiz boy insonlarmi, puli ko'pmi? Atrofingizga qarang, mana shunday insonlar bormi sizni davringizda? Shunday insonlar bormi sizni atrofingizda? Agarda ha, o'sha insonlar bilan siz kunda, har kuni muloqotda bo'lsangiz, gaplashib yursangiz, demak, bilingki, ulardagi dasturlar sizga ham dasturlanishi mumkin. Va siz ham ulardek boy bo'lishingiz mumkin. Bu aylanma yo'l. Bunday ham yo'li bor, lekin bu aylanma yo'l va bu juda uzun yo'l, juda uzoq yo'l. Ularga o'xshashga harakat qilish, ulardek bo'lishga intilish va harakat, bu dasturlanish ham bo'ladi, bu ham dastur, lekin bu uzoq yo'l, uzoq yo'l. Shuning uchun men sizlarga tepada aytib o'tganimdek, eng oson yo'l bu trans holatida ongni bloklarni yechib, to'g'ri dasturlarga dasturlash, ya'ni pul olib keladigan, boylikka olib keladigan dasturlarga dasturlash, ichki qo'rquvni, ichki samooценканы yechish va undan keyin hayotiga pullarni kirita olish. Endi